Oltin, ana endi sen bemalol o'sha uylarda do'stlaring bilan yashaysan. Pul sendan 6 stak. Xo'p, janob Per, mana hamma 6 stak dollarni sandiqqa solyapman. Xayr, janob Per. Xayr, janob Per. Xo'p. Mana obunachilar, biza o'zi yangi qishloqqa ko'chib keldik. Barbi, Umar va men. Ip, seni kimdir chaqiryapti-ku. Ultra, qayerdasan? Ultra. Ultra, bu yoqdaman. Voy, mening eshigim. Yo'q, Ultra. Umar, qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi. Ketdik. Qalay, nima gap? Barbi kelyapti. Barbi xonim. Qalaysan, Barbi? Yaxshimisan? Qani uyingni ko'rib chiqaychi. Uxti. Obunachilar, mani Barbini uyini, shu Barbi pecheneni yaxshi ko'radi. Menga ham 6 ta pechenye berdi lekin. Endi biz ham har doim shu Ketdik, mana qishloqda. uyimga ko'ramiz, mana uyimga. Endi biz mana mening uyim. Mening uyimda televizor yo'q. Ketdik. Ketdik meni uyimga endi. Meni uyimni ko'ramiz. Biz ham bu qishloqqa ko'chib keldik do'stlarim bilan. Eh, mana bular nima qilib tashladinglar? Ay, nima qilmayman. Давай. Yurdik, ochinglar. Oching. Ochib yuboring. Kir Barbi, kir. Mumkin. Nega? Kir. Eshikni och. Kiringlar. Kiringlar. Barbi xonim. Tezroq kiring. Bo'ldi, o'ynamanglar, jim o'tiringlar. O, izumrudlar. Ey, ichira. Zo'r ekansiz-ku, Umar aka. Ey, men rivojlanganman. Короче, biz ham shu qishloqqa ko'chib keldik. Endi bir-biridan zo'r videolar shu qishloqda chiqadi. Uyingga. Xo'p. Xo'sh, obunachilar, mani ikkovi sizlar nimalar qilyapti? Ko'rib turibsizlar, bir-biridan zo'r videolar shu qishloqda chiqadi. Shu qishloqda endi yashab ko'ramiz. Hammaga xayr, sizlar bilan o'ltira bo'ldim. Xayrlashib qo'ying. Xayr. Xayr, xayr, xayr.